Biyaga o'rganishga. Biyani qo'ymoqchimiz edi ayg'irga. O'rgansin sal. Bir-biriga ko'niksa. Bugun xudo xolasa kechga yaqinlashtirib yuboramiz. Biyamiz ham rosa kuyikdi-da. Kechadan beri to'polon. Biyani amallab ushlab oldik. Xonasiga qamab. Azina o'tin-butin shilinganini etmasa yaxshi. Bo'yniga arqon tashab, yaqinlashtirib ushlab bog'lab oldik. Olib kelish ham o'zi bo'lmadi. Remoni qiynalmadim endi bu o'rgangan arqonga o'zi olib kelib tortib вообще bo'ysunmasa kerak desam, yaxshi aqlli bo'lib keldi. Shu kelganda ozgina oldini ko'tarib sakrab bog'lab oldik buni ham. Xudo xolasa. Nasib qilsa bola ko'tarsa yaxshi. Rembodan yaxshi anaqalar zot chiqadi. Ana biyamiz ham toza qora bayir. Xudo xolasa chach yaxshi bola tutsa kerak, xudo xolasa.